Bugün yaşlar. Gaan eten. Minge, het zit hier, het is het eerste. In de min, het zit hier, dan een nieuw feit aan. Ruslarım ge, oylam ge, fayda keltirmoqchi men, daromad keltirmoqchi men. Shuningdek, viloyat fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tomonidan tomorqa xizmatlarini ko'rsatishga bag'ishlangan ko'rgazmali seminar ham tashkil qilindi. Unda davlatimiz tomonidan aholini o'zini o'zi band qilish maqsadida berilayotgan imkoniyatlar, ajratilayotgan imtiyozli kredit mablag'lari, ulardan foydalanishning samarali usullari xususida fikr-mulohazalar o'rtaga tashlandi. Yoshlar bilan joylarda o'tkazilayotgan bunday uchrashuv va muloqotlar ularni qiynab kelayotgan turli muammolarni hal etish, yoshlarning g'oya va takliflarini qo'llab quvvatlashga qaratilgani bilan ahamiyatlidir. Xabaringiz